Yo'l beringlar, sal orqaga o'tinglar, bo'ldi, sal orqaga o'tinglar. Sal orqaga. Futbolni dadasi. Aka bizni tushuntiramiz. Eshting. Hech narsa qilmagan Abdurahmon aka qayta shular aytdi. Futbolni dadasi deb ayting, tushunyapsizmi? Aynen işte. Ha. Ya, g'ayman qiynaganmi? Qanaqa to'y? Tayyorgarlik yaxshi, unga tayyorgarlik yaxshi ketyapti. Xudo xolasa tayyormiz. Zo'r jamoa bo'ladi, zo'r surat bo'ladi aka. Yangi Murod almashdi murabbiy. Shu haqda ham gapirib o'tsangiz, moslashish qanaqa bo'lyapti jamoadoshlaringiz va o'zingiz? Kapadze bilan baribir siz ishlagansiz boshqalar? Ko'pchilik ishlagan aka. Yaxshi hammasi. Qirg'iziston bilan o'yin. Javob birinchi uchrashuvga qaraganda bu o'yinda qanchalik farq bo'lishi mumkin? Inshaalloh yutamiz, bundan kattaroq shutga harakat qilamiz. Shu Timur Kapadzeda ko'p muammo bo'layotgan narsa. Terma jamoa endi 3 talik markaziy himoyachi bilan o'ynaydimi yoki 2 talik? Timur hali bu haqda yetilmadimi? Endi va birinchi mashg'ulot, bugungi o'yin. Men bu o'yinchiman aka, trenerman. Guardiola aytganingizda ingliz tilini uncha bilmaydi, o'rganish kerak degani. Qanaqa kechayapti ingliz tilini o'rganish hozir? Hammasi yaxshi. O'rganamiz ekan. Rahmat. Manchester City'da eng yaqin do'stim Vitor Reis deganingiz, braziliyalik himoyachi. To'yga birinchi bo'lib o'ynayotgan bo'lsangiz kerak. Qanaqa to'y? Qanaqa to'y? Hadi. To'ppa to'g'ri aytib o'tganingizdek, nima deganda Abduqodir plankani ko'tarib yubordi. Bundan xursandmiz. Sizlar boshlab beruvdinglar. Ha, bundan juda ham xursandmiz. Xudo xolasa shu jahon chempionatiga chiqsak, men o'ylaymanki, faqat hamma o'zbek muxlislariga ham, o'zbek futbolchilariga ham yaxshi bo'ladi. Nima deganda
boshqa o'sha Yevropaning klublari endi o'zbek futbolchilarini ham tanib, jahon chempionatini ham kuzatib qolgan yoshlar ham ketish nimasi ehtimol juda ham katta. Xudo xolasa Oston O'runov, Abbos Fayzullayev, xudo xolasa ularda ham katta shans bo'ladi. Xudo xolasa Qirg'iziston bilan u yerda qiynalgandik, chunki birinchidan maydon jihati yaxshi emas edi, o'sha taraflama. O'shanga sal qiynalgandik. Xudo xolasa men o'ylaymanki, lekin yaxshi raqib, hurmat qilamiz, chunki hozirgi futbolda hech kimni hurmat qilmasdan maydonga tushsa, ko'p o'yinlarni ko'rganmiz, yutqizib qo'ygan kuchli jamoalarni, terma jamoalarni ko'rganmiz. Biz juda ham hurmat qilamiz. Lekin o'zimiz uyimizda kimligimizni, qanaqa futbolchilarga egaligimizni, qanaqa muxlislarimiz bizdan g'alaba kutib turgan juda ham yaxshi bilamiz. Xudo xolasa ularni xursand qilamiz degan umiddaman. Hal qiluvchi palladamiz va ko'proq e'tibor baribir muxlislarniki Eron bilan o'yinga qaratilgan. Ko'p narsani hal qiladi. Umuman olganda eng yaqin ta'qibchimiz Ba bo'ladi va ular har xil gaplar chiqyapti, hiyla ishlatishni boshladi degan ma'noda va bularga umumiy olganda qanaqa munosabat? Bu narsaga agar qarasangiz, bu narsa normal holatga qaraladi, chunki ular boshqa terma jamoalarga chiqib O'zbekistondan ochko olib berishni olib qarasangiz, normal holat. Lekin biz buni bilgandik, agar biz o'shanaqa pozitsiyada tursak, baribir bizning orqamizdagilar boshqa raqiplarimizga chiqib, har xil taraflama bizdan ochko olishiga harakat qilishini bu tabiiy holat. Bundan kelib chiqib biz faqatgina Eronni o'ylashimiz kerak. Biz oldimizdagi o'yinlarni faqat yutib, tezroq hal qilishimiz kerak deb o'ylayman. Bo'ldi, rahmat. O'ylaymizki, birgalikda hammamiz haqiqiy natijani qayd etamiz. Bolli. Qara. Shirvonmiz. Контроль мяча. Вина эта сторона, вина другая сторона. Так меняем сторона. Давай, хороший контроль. Ты побег. Хороший контроль. Немножко мешает. Так. Ложите все вместе. Давай, так. Хороший контроль. Так. Давай. Один темпо вернуться немножко быстрее. Давай. И атакуй с мячом. Атакуй. Хороший води мяч. Хоп, немножко.
qancha Света, на мой сигнал, мяч устает, убегать у оранжевого вернуться, хорошо? Давай, хороший пас, Давай, хоп, оранжевый, ворот. Окей, сейчас, Касани, контроль пас, Касани, где Касани, так, давай, Касани, лево, право, лево, давай. Играешь контр, Касани, окей, давай. На мой сигнал бегаешь на свою страну, не меняй страна, Окей, сейчас пас на Борского, пас на Чанского, меняй страна, давай. Сейчас, одна касание, просто одна касание, лево. Меняй страна, давай.